Blackpink sizning hududingizda. Ado bo'ldim ko'z oldingda, tubsizlikning cho'kib qariga talpindim so'nggi umid najotida, ikki qo'lim uzatib sen tomonga. Yana zulmat qo'ynida manqam asror ko'zimni osmon boqib ko'zlaringga hadya etaman, vidolashuv bo'sasin. Ko'ngling borida kulib qol istaganingcha, hademay kelar navbating 1, 2, 3 deganda. Xo'sh, qalay, yoqdimi? Senga aniq yoqadi, da darara. Qalay ekan bunaqasi? Xo'sh, qalay, yoqyaptimi? Da darara. Avvalo senga boqgin menga, avvalo senga boqgin menga, sen kimsan u men kimman, qara. Xo'sh, qalay ekan? Avvalo senga boqgin menga, avvalo senga boqgin menga, sen kimsan u men kimman, qara. Xo'sh, qalay ekan? Qizchalaringiz barini ko'prog'ini meni sezgan va o'zimga tegishlisini kulgilar ham olar o'z haqqini. Afsusda man hech nima kelmas qo'limdan. Ishlar qalay, men qaytdim mana. Yana nishonimdasan, qara. Endi yo'qoldingiz sodda qizcha, yoqmadimmi nima? Qanaqasi yoqishini ayt, bo'lindi. Hatto zulmatda ham yulduzlardek porlayman. Tabassum ila vidolashib o'sasin hadya etaman. Ko'ngling borida kulib qol istaganingcha, hademay kelar navbating 1, 2, 3 deganda. Xo'sh, qalay, yoqdimi? Senga aniq yoqadi, da darara. Qalay ekan bunaqasi? Xo'sh, qalay, yoqyaptimi? Da darara. Avvalo senga boqgin menga, avvalo senga boqgin menga, sen kimsan u men kimman, qara. Xo'sh, qalay ekan? Avvalo senga boqgin menga, avvalo senga boqgin menga, sen kimsan u men kimman, qara. Xo'sh, qalay ekan? Qanotlarimdan ayrilib yiqilgan o'sha kunimda, do'zaxingga ilingan o'sha qora ko'llarimda, meni yo'q qilishing kerak edi imkoning borida. Osmonga qara, qushday ozodman endi. Bring out the garbage. Xo'sh, qalay, yoqdimi? Senga aniq yoqadi. Xo'sh, qalay, yoqdimi?